Azlar, mazhablar tarixda o'z-o'zidan paydo bo'lib qolgani yo'q. Balki bu diniy va albatta bajarishligi lozim bo'lgan vazifalardan biri edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning dinni yetkazishlik borasidagi chegaralari kengayib borib va o'zga yurt, o'zga qavm, o'zga millatlar ham dinni qabul qila boshladi. Shunda payg'ambar alayhi salom o'zlari ham o'zga yurtlarga vakil jo'nata boshladilar. Bunday vakillardan biri Muoz ibn Jabal radhiyallohu anhu edilar. Payg'ambar alayhi salom u kishini jo'natayotgan vaqtlarida to'xtatib so'radilar: "Ey Muoz, agar xalq orasida senga bir masala arz bo'ladigan bo'lsa, unga qanday javob berasan?" dedilar. Muoz ibn Jabal radhiyallohu anhu Allohning kalomi ila dedilar: "Agar undan topa olmasang-chi, Allohning rasulining sunnatidan" dedilar. "Agar undan ham topa olmasang-chi" degan edilar. "O'z fikrimdan ijtihod qilaman" dedilar. Shunda payg'ambar alayhi salom xursand bo'lib aytdilarki: "Allohning rasulining elchisini Alloh va rasuliga muvaffaq qilgan Allohga hamdlar bo'lsin" dedilar. Bu esa muhtaram azizlar, payg'ambar alayhi salomning Muoz ibn Jabalning fikrlari to'g'ri bo'lishlariga ishonishliklari va u kishini amin, ishonchli ekanliklariga, hatto payg'ambar alayhi salomda ham aniq bunga o'zlarini ishonchlari bor ekanligiga ishora qiladi. Endi azizlar, payg'ambar alayhi salom vafot topganlaridan keyin 23 yil davomida to'la mukammal bo'lib tushgan vahiy oyatlar, hukmiy oyatlar, aqidaviy oyatlar bor edi. Va yangi qabilalar, turli millatlar dinni qabul qilgandan keyin ular Qur'onni tilini tushunmasalar, ular birdaniga 23 yil davomida nozil bo'lgan oyatlarni o'rganib, hukmiga ergashishligi vojib bo'lib qoldi. Va hattoki yosh sahobalar o'zlari bilmagan masalalarni katta sahobalardan so'ray boshlashdi. Yangi musulmonlar esa eski musulmonlardan so'ray boshladilar. Mana bu vaqtda bir qancha ilmli sahobalar otilib chiqdilar va ular o'zlari bu ishni vazifasini o'tadilar. Ya'ni 4 xalifa: Abdulloh ibn Abbos, Abdulloh ibn Amr, Abdulloh ibn Mas'ud radiyallohu anhumlar, Zayd ibn Sobit radiyallohu anhu va Oisha onamiz mujtahidlik darajasiga yetishib, ular mana bu ummatni ana shu vaqtdagi savollariga to'laligicha javob berdilar. Sahobalar davridan keyin esa bir qancha chigallik, mushkulliklar paydo bo'ldi. Buni isboti o'laroq xalifa Ja'far Mansur va Imom Malik rahmatullohi alayhining hayotlarida bo'lgan bir voqeani ko'rsak bo'ladi. Xalifa Ja'far Mansur Imom Malik rahmatullohi alayhini chaqirib aytadilarki: "Biz siz bilan yoshlikda ham dars bo'lganmiz, ham sinf bo'lganmiz. Siz bu ummatni birlashtiradigan va to'g'ri yo'lga chorlaydigan bir kitob biting" dedilar. Xalifa Ja'far Mansurni so'zlariga muvofiq Imom Malik rahmatullohi alayhi Al-Muvatta asarlarini bitadilar va bu asarni ko'rgach Ja'far Mansur aytadilarki: "Jamiki ummat, jamiki musulmonlarga shu kitob atrofida yakdil bo'lishligini buyuraman" dedilar. Shunda Imom Malik rahmatullohi alayh: "Yo'q, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalari butun dunyoga tarqalib ketdilar va ular o'zlari bilan haq dinni olib ketdilar" dedilar. Mana shu davrlardan boshlab kitob ta'lif qilishlik ham rivoj topa boshladi. Muhtaram azizlar, hozirgi kunga qadar mazhab bo'lib yetib kelishligining sababi bu aynan bir mujtahid ulamoning yo'lini tutishlik. Mazhab asli yo'l degani. Endi bugungi kunda ham agar qaysidirki inson mujtahidlik darajasiga yetsa, unga hech qanday da'vo yo'qki, mazhabini tutmasin, bemazhab bo'lib yuraversin. Ammo mujtahidlik darajasiga yetmagan bo'lsa, u bir mazhabni tutishligi lozim bo'ladi. Sababi bu dindagi masalalarni to'laligicha va haqiqatini anglay olmagandan keyin o'zgalardan so'rashligi, bir ustozning yo'lini tutishligi lozim bo'ladi. Sabab payg'ambar alayhissalomdan nari borsa 1, 2 yoki 3 asr uzoqlashgan ummatlar bu yo'nalishda qiynaldilar u 14 asr uzoqda turgan ummatlar qayerdan bilsinlarki dinni haqiqatini, hukmlarni aslini. Shuning uchun Alloh taolo hammamizni ham haq yo'lda, to'g'ri dinda muvaffaq qilsin. O'zimizdan avvalgilarni tutgan haq yo'lini tutishlik bilan mazhablarni rad etmasdan, balki ulug' ustozlarning yo'li deya bilib, ularga ergashishlik bilan dinda
Alloh taolo hammalarimizni sobit qadam qilsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.